Nima deb o'ylaysiz? Amir Temur suyukli xotini Saroymulk xonimni barmog'iga uzuk taqqanmi? Shu narsa urf bo'lganmi? Yo Bobur Mirzo xotini Oysha begimni qo'liga to'ydan oldin uzuk taqish marosimini o'tkazganmi? Yoki Buxoro amiri tariximizda bo'lganmi shunaqa voqealar? Uzuk taqish o'zi qayerdan kelib qoldi? Nima deb o'ylaysiz? Bu uzuk taqish marosimi o'zi olmos sotuvchilarda, tilla sotuvchilarda yashirin marketing orqali dunyoga kelgan. O'sha 1900 yillarda olmos savdosi tushib ketgan, pasayib ketgan. Ular olmosni reklama qilib, kinolarni ichiga joylashtirib, chiroyli bannerlar joylashtirib, o'sha mashhurlar bilan o'sha uzuk taqish marosimini bir an'anaga, urf-odatga aylantirgan. Natijada mana shu uzuk taqish marosimi paydo bo'lgan, mana shu kelin-kuyovlar to'ydan oldin tipa uzuk taqishi majburiydi. Endi hozir mana shu marketing tuzoqlariga tushayotganlar juda ko'p. Misol uchun shirin ichimliklarni ichayotganlar ham shu marketing tuzoqlariga tushayotganlar hisoblanadi. Keyin eng asosiysi marketing tuzoqlariga tushayotgan bular ayollar. O'sha parfyum mahsulotlarini sotib olyapti. Keraksiz bo'lsa ham sotib olyapti. Ayollar bilib qo'ysinki, agar o'sha parfyumni sotib olar ekan, o'sha pulda bolasini o'qishiga, bolasini qorniga, bolasini kelajagiga tiqmas ekan, u ayol hali fahm farosatda juda mukammal emas. To'g'ri xulosa qilamiz, marketing tuzoqlariga tushmaymiz, o'zimizga qulay kiyimlarni kiyamiz, o'zimizga qulay urf-odatlarga rioya qilamiz. O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Assalomu alaykum O'zbekiston.